Hurmatli obunachilar, Sho'rchi tumanidan ajoyib bitta Nexia bir topib qo'ydim sizlarga. U yerda chaqa-chuqa ishlari bor. Kamchiliklarni birinchi o'chirib sanab o'taman. Yili 2007-yilgi mashin Donus motorda turibdi. Kamchiligining birinchisi 4 ta yangi balon qo'yilishi kerak. Korobka ikkinchi skordan chiqaradi. Hop, qolgan joyida birorta joyda ishi yo'q. Kelib tekshirib olasizlar. Kraskasi faqat kapotda bor deyilyapti. Egasi ham o'zim sotib olganman. Точныйsini bilmayman deydi. Ustasini olib kelib tekshirib bo'ladi deydi. Hop, saloniga keladigan bo'lsak, salonlari ham juda ham chiroyli holatda turibdi. Hozir ochib ko'rsataman bu salonni ham. Salon holatlariga kelsak, mana chexol, ko'lik, magnitofon, kolonka hamma tomon ishlab turibdi. Stiklopodium ishlari ham ishlaydi. Kimga qiziq bo'lsa, tepada nomerlar bor. Narxi 26 million. Oladiganlar chiqsin faqat deyapti. Egasi bezovta qilib yotmasin deyapti. Shunga qarab chiqaverasizlar. Orqa kolonkalarni ham ko'rsataman hozir. Mana orqa salonni o'tirgichlari ham normalni turibdi, holat chiroyli. Mana kolonkalar ishlaydi. Kimga qiziq bo'lsa, tepada nomer bor. 26 million, shtriga baraka qilsangiz.